Assalomu alaykum, mening do'stlarim. Здоровья! Dunyodan bexabar qolib ketmanglar. Zo'r narsalar keldi. Mana bu amerikan bilan qarang, ranglarini zo'rligi. Bitta mana rangini qaranglar, mana chet yoqiladigan o'zgacha rangga keldi, chiroyli ishlangan. Mana bu yoqalari, ranglarini qarang, qora. Bitta oqlarini qarang, yoqalariga, qo'llariga, hamma yog'i zo'r ekan. Mana rangini, mana chiroyli, o'rtoqlar. Voy, mana bu serik, serik umuman chiqmasda, lekin qaranglar serikni zo'rligini. Короче, ikkinchi yo'llar ekan, o'rtoqlar, shoshilaning, zo'r narsalar ekan. Вообще zo'r.